Jasur Hasanov top yonida. Jarima maydoniga yetkazib berilyapti va gol! Uchrashuvda hisob ochilib ketdi. Shohruz Norxonov raqib darvozasiga top kiritmoqda va aynan standartdan. Aytdim, so'q diyonaning markaziy himoyada o'ynay oladi. Azimjon Ahmedov ham o'ynashi mumkin. Hozir Jamshid kirib bordi. Marushich zarba gol! Uchrashuvda hisob tenglashyapti, lekin hakam bor edi menimcha. Endi uchrashuvda Marat Bekmayev jarima maydoniga bu darvozaga zarba va gol! Voh, qanday zarba! Suvdiyona hisobni oldinga chiqib olmoqda.